elektrolitdissotsiyalanish o'ttiz 31 test 40 litr suvda 19.6 to'qqizu gram sulfat kislota eritildi hosil bo'lgan sulfat kislota eritmasining pH qiymatini toping demak pH qiymatini topish uchun vodorod ionlarining konsentratsiyasini topishimiz kerak birinchi bo'lib vodorod ionlari konsentratsiyasini logarifm qilganimizda ph kelib chiqadi minus logarifm qilganimiz Xo'p. demak sulfat kislotani dissotsiyalaymiz alfa yuz foiz berilgani uchun bir bosqichda dioslab qo'yaveraman hammasi dissotsialangan degani alfa ya'ni dissotsialanish darajasi yuz foiz demak sulfat qoldig'i ikki minus bu yerda bir mol sulfat kislotadan ikki mol vodorod ioni hosil bo'ladi bizga berilgan sulfat kislota o'n to'qqizu olti gramm o'n to'qqizu oltini to'qson sakkizga bo'lsam nol ikki mol 0,2 mol sulfat kislota 40 litr suvda 0,2 mol sulfat kislota 40 litr suvda demak bu yerda chiqadi 0,005 mol sulfat kislotasining moli 0,005 bo'lsa 100% foysa, alfa hammasi dissotsiyalansa hosil bo'ladi 0,01 mol vodorod ioni nol butun nol logarifm qiladigan bo'lsak demak lg barobar bu yerda chiqadi demak minus a yonidagi minus bilan esa +2 chiqadi ya'ni pash teng ikkiga ya'ni bu 0,01 10 nol bir uni ustida minus degani agar buni logarifm qiladigan bo'lsak minus ikki qoladi baj topish uchun manfiy logarifm qilish kerak ya'ni mana bu minus bilan bu minus plus ikkini beradi s variant ikki bo'ladi